Hammaga salom, bu Texnogo kanali. İsmim Aziz. Bu telefonimizni obzorini qilganmiz. Yaqa, adashtiryapsiz lekin 13 Pro edi. Ha, yo'q. To'g'ri, iPhone 13 Pro dan farq unaqa katta emas bu telefonimizni. Hozir shu farqlar to'g'risida gaplashamiz. Hozir mana komplektidan boshlaymiz telefonimizni. Komplektidan har doimgidek sim karta çıkazış için skripkası var. Korup durgan ile de biyoga lighting, biyoga type-c kabeli çıktı, galufkası yok. Bu iPhone 12 ile de 11 ile çıkmagan. Bunun için alohida 20 wattli galovka sotib olasizlar. Galovkani ham ochib ko'rsatamiz sizlarga. Ko'rib turganingizdek, bu 20 wattli galovkasi. Bu yog'iga mana type C'ni kiradi bu yog'iga i bu yog'i lighting bu bistre zaryadga beradi bu 20 watt yarim soatda 50% to'lyapti 1,5 soatda 100% to'lyapti. Bundan tashqari 4 xil rangi bor. Qora, oq rangi bor, pushti rangi bor, qizil rangi bor. Bu rang ham juda ham chiroyli rang, ko'rib turganingizdek. Ko'zga tashlanib turibdi, kechqurun ham, kunduz ham ko'zga tashlanadigan rang. Telefonimizdan old ekraniga keladigan bo'lsak, old ekrani keramika, yon tomoni metal, orqa tomoni shisha. Bu bitta sim kartali telefon, buni ikkita sim kartalisi ham bor, bitta sim karta tushadi. Yesim ham poddeshka qiladi. Kamerasiga keladigan bo'lsak, 12 megapiksel standart, 12 megapiksel shirik uglining. Oldi kamerasi ham, selfie kamerasi ham 12 megapiksel. Oldi kamerasini o'zida videoga 4K 60 ta kadr oladi. Hurmatli obunachilar, iPhone 13 telefonimizda 4K 60 fps bormizda. Kadrli plavni yuribdi, ranglarni ko'rayotgan bo'lsangiz, ochib tashlanyapti. Bor SS nisbatlarini ko'rsatib beryapti hammasini. Unda olayotgan jarayonida shirik qilamiz ekan sizlar bir vaqt o'zida. Hozir shirik ham sizlarga ko'rsatamiz. Mana hozir 4K 60 fps bormiz. Svetlar bor, svetlarni ko'rsatyapti. Bo'yalmagan, filtr ham tashalmagan. Mikrofoni o'zimning ovozim, kameraning petlichkasi emas. Mikrofondan eshitsangiz bo'ladi. Kadrli plavniy. Qotishlar yo'q. Mana hozir iPhone 13 telefonimizda 4K 60 ta kadr bo'lmoqda. Start test mana. Sensasi tekshiramiz. Bunaqa sakrab ketmayapti. Yaxshi. iPhone 13 Pro bilan iPhone 13 telefonimizdan asosiy farqi nimadaligiga old ekrani 120 Hz ishlamaydi,
Bunda iPhone 13'de qo'limdagi telefonda 60 Hz ishlaydi. Lekin bu 60 Hz ham yomon emas. Juda ham silliq ishlayapti. Qotmaydi chunki bunda A15 protsessori o'rnatilgan, 6 yadrdan iborat. Asus'a keladigan bo'lsak, 4 GB, qo'limdagi bu 256 talisi, buni 128 talisi bor, 256 talisi bor, 512 talisi bor. Buni 1 TB'lisi yo'q, faqatgina 1 TB'lisi, yana bitta farqi 13 Pro'da 1 TB'lisi bor. 64 talisi yo'q lekin. Yana bitta farqi, bunda batareykasi 3200, iPhone 13 Pro'da 3100, 100 ga katta, lekin unaqa katta razlisi bermaydi. Yana bitta farqi, 13 Pro'da ko'rganingizda 3ta kamera bilan jihozlangan, bunda 2ta kamera bilan jihozlangan. Bunda ham 12 megapiksel, bunda ham 12 megapiksel, hamma kamerasi 12 megapiksel. Bitta farqi, unda 3-chi kamerasida telebek bor, u ham 12 megapiksel. Lekin shunga qaramasdan, bunda kino effekti ham bor, kino effektga ham faqatgina 13 Pro'da emas, iPhone 13 o'zida ham kino effekti bor. Ko'pchilik o'ylashadi, iPhone 13 Pro'da faqatgina kino effekt bor deb o'ylashadi, lekin iPhone 13 telefonimizda ham kino effekti bor. Shu manzilga murojaat qilsanglar, KS brenddan, Technogol kanalidan nomingizdan keldi desanglar, skidka qilib berishadi, mana shunaqa galovkalar kerak bo'lsa. Ne to'g'ri bu iPhone emas. Samsung telefonlardan, hozirgi telefonlardan chiqmayapti. Endi Mi telefonlarda bor. Asosan Samsung telefon sotib olsanglar yoki de iPhone telefonni sotib olsanglar, mana shunaqa galovka kerak bo'ladigan bo'lsa, bistrey zaryadka kerak bo'ladigan bo'lsa, Technogol kanal nomidan borsanglar, chiroyli narxda berishadi, skidkada berishadi. Telefonimizni kolonkasiga keladigan bo'lsak, boya aytib o'tib ketganimdek, stereo kolonkada edim. Hozir o'zingizlar eshitib ko'rsanglar bo'ladi. Kolonkasi oxiri bo'lib turibdi kolonkasi. Lekin kolonkasi juda ham sifatli. Kiyodan chiqyapti, ko'rayotgan bo'lsangiz. Juda ham sifatli. Unaqa ja baland emas, past emas. Hamma anaqasini ekvalizersini uringa qo'yib beryapti. Sifatli, juda ham sifatli kolonkasi. Telefonimizdan video keladigan bo'lsa, video ham juda ham chiroyli. Ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham video chiroyli. Turburchak desa ham bo'ladi. Buni cho'nchaga tiqqaningizda ham, quloqqa tutganingizda ham juda ham chiroyli turibdi. Telefonni gaplashayotganingizda quloqqa tutsangiz juda ham chiroyli ko'rinyapti. Tashqari tomondan qaraganda, cho'nchaga tiqqaningizda cho'nchadan katta joy ham egallamayapti telefonimiz. Boya aytib o'tib ketganimdek, qo'limdagi 256 tali dedim. 256 tali esa 930 dollar turadi. 128 tali esa 850 dollar turadi. 512 tali esa 1000 dollar turadi. Bu hozirgi kundagi narx-navo. Agarda shu nomerlarga telefon qilib murojaat qilsanglar, Technogo kanalidan nomidan keldim desanglar, promokod Technogo desanglar bo'ldi, chiroyli narx qilib berishadi sizlarga. iPhone'imizdan bitta fishkasini aytib ketaman. Faqatgina 13 da emas, iPhone 11 va iPhone 12 deb telefonlarda ham bo'ladi bu narsa. Masalan, bu kimdan nomer, telefon nomer saqlab qo'ymoqchi bo'lsanglar, yoki de yaxshi ko'rgan qizingizga SMS'lar yozib o'chirib olmoqchi bo'lsanglar, yozdu. Keyiga o'tamiz, yana yozamiz. Bu narsalar keyin yozgan narsalarni o'chirib olmoqchi bo'lsanglar, bosib turib o'chirmaysizlar. Telefonimdan mana-mana qimirlatsanglar, so'raydi, neperning bitta bossanglar o'chiyapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. Hammasi o'chib ketdi. Bu iPhone'ning bitta fishkasi. Yana bir narsani aytaman, har bitta obzorimizda har bitta telefonni fishkasini aytib ketamiz, faqat bitta dona fishkasini aytib ketamiz. O'sha fishkalarni ko'rib o'zingizlar o'rganib olsanglar bo'ladi. Kanalimizni kuzatib boringlar har doim. iPhone 13 telefonimizni obzorini ko'ringlar. Birinchi bo'lib qo'ygan iPhone 13 Pro telefonimizni ko'rsanglar, ikkalasini razinsasini bilib olasizlar. Lekin razinsasi unaqa katta emas. Lekin ko'rish maslahat beraman. Qiyotgan kontentimizni, qiyotgan obzorlarimizni yoqotgan bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, kommentariy yozib qoldiring.